Nimaga hamma ayollar eriga yoqish uchun o'zini qurbon qiladi? Nimaga erkaklar ayolimga yoqay demaydi, debdi. Oshqozon operatsiyasi qildirganimdan keyin, qornimni oldirganimdan keyin ko'pincha kommentariyada shu ayol ham eriga yoqish uchun o'zini qurbon qilib charchamadi degan kommentlar ko'p kelmoqda. Vaholanki, bularning hammasi o'zim uchun. O'zimga o'zim yoqishim uchun. Oynaga qaraganimda, go'zalxon, o'ta go'zalsiz. Qomatingizni qarang, kiyimlaringizni turishini qarang deb xayolimdan birinchi bo'lib o'tishi kerak. O'g'lim aytganidek, meni onam eng chiroylisi degan gaplarni eshitishim kerak. Yerimga birontasi SMS yozib qolsa, yo birontasi bilan gaplashganini eshitib qolsam ham, shunda u qiz rasmiga, u xotinning aptiga qarab, bu meni uruvinim emas, erim hazillashgan deyishim kerak. Uncha-munchasini men o'zimni uverin, meni uruvinimda ko'rmay qo'yishim kerak, tushunyapsizlarmi? Yoshim o'tgan sari men hammadan yosh ko'rinaman deyishim kerak. Bularning hammasi o'zim uchun, asallarim. Hech kim uchun qurbon bo'lmaymiz, o'zimiz uchun.